Aziz obunachilarimiz, mashinani hammasidan bitta-bitta, ikkita-ikkita videoga oldik. Hafta davomida tashlab boramiz bitta-bitta. Ana ko'rib, narxni aniq qilib ketaveringlar. А так bunisi reklama qilmadingiz, buni reklama qilmadingiz emas, hammasidan videolarimiz bor. Oh, ey, Chery, BYD salon hammasidan ha. Aka, telefoningizni ayting. Telefon nomeringiz. 91'lik 031 34 15. 031 34 15. Chery deysizlarmi, BYD chempion deysizlarmi, hammasidan bor. Adres qayerga? Salon? Adres yo'ldan u yoqqa mashina bozor tomon. Ha, 500 metr qilganda o'ng qo'lgami? Chap tomonga. Chap tomonda ana bo'lib to'lash ham bormi sizlarga? Bizlarga avtokredit. Avtokredit tushunarli. Telefon qilib aniq qilib olaverasizlar jigarlar. Nasiya ham bor. Halol nasiyaga ham bor ekan. Ana. Xullas, mashinaning turi juda ham ko'p. Xohlagan turlardan nima olib ketaverasizlar. Qorasidanmi, oqidanmi? Rangini farqi yo'q. Narxi bir xil, ha? Narxi bir xil, rangga farq qilmas ekan.